01717 davlat raqamini sotib olish muammomi? Nima uchun unda fuqaro mana shu raqamni sotib olish evaziga pora taklif qildi? Batafsil quyidagi xabarda aks etadi. Ma'lumotlarga qaraganda, avtomashina davlat raqamini olib berishni va'da qilgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro ikkinchi fuqarodan avtomashinasiga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ishlovchi tanishi orqali 01717 davlat raqamini olib berish evaziga 800 AQSh dollari olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining qator moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, ayni payt tergov harakatlari olib borilmoqda. Farg'ona viloyatidan yana bir vasiyat, u ham poraxo'rlik bilan bog'liq. Farg'ona shahar elektr tarmoqlari korxonasi rahbari va bosh muhandisi xususiy korxonaga tegishli avtomashinalarga gaz quyish shoxobchasi hujjatlarini rasmiylashtirib berish evaziga 5500 AQSh dollari talab qilgan. Shundan 4000 AQSh dollarini xususiy korxona bosh muhandisi fuqarodan olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayb ish qilganlar har doim jazolangan. Poraxo'rlik evaziga 15 yil qamoqda o'tirib chiqish mumkin ekanligini ham unutmaslik kerak. Va bugun aybiga chin dildan iqror bo'lganlar jazoni ijro etish muassasalaridan ozodlikka ham chiqarilyapti. 14 nafar ana shunday shaxsning his-hayajonlariga hozir guvohlik qilamiz. Jinoiy hamda ma'muriy ishlar bo'yicha Beshariq tuman sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud jarayonida insonparvarlik tamoyillari asosida jazo muddatini o'tash davrida tuzalish yo'liga qaytgan, qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan 14 nafar shaxs ozodlikdan cheklash va axloq tuzatish ishlari jazolaridan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. Jazoni o'tayotgan mahkumlarga nisbatan jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish haqidagi ta'minnomalar kiritildi. Shulardan 14 nafari qanoatlantirilib, jazoni o'tash tartib qoidalariga qat'iy amal qilgan, tuzalish yo'liga o'tgan, mehnatga halol munosabatda bo'lgan mahkumlar Jinoyat kodeksi 73-moddasiga asosan jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Sayyor sud jarayonlarida qilmishlar uchun qonuniy choralar tayinlanib, ijrosi yuzasidan nazorati ichki ishlar bo'limiga yuklatilgan shaxslarning bugungi hayotiy qarashlari, xatolardan chiqargan xulosalari bo'yicha jamoatchilik fikrlari eshitildi. Jazoni o'tash davridagi xulqlari, adashganlik oqibatida qo'l urgan ishlardan chin ko'ngildan pushaymon bo'layotganliklari, kelgusida qayta qonun buzilishiga yo'l qo'ymaslik haqida to'liq tarbiyaga ega bo'lganliklari inobatga olindi. Qilgan ishimdan pushaymonman, shu qilgan ishimni yomonligini bilib, noto'g'ri ishligini bilib, aybimga iqrorman. Hayotdagi kichik ko'ngilsizlik yoki kichik beparvolik butun umr muhtojlikni keltirib chiqarishi shubhasiz, lekin mana shu butun umr davom etishi mumkin bo'lgan muhtojlik yaxshilarning ko'magi bilan qisqarishi turgan gap. Afsuski, yoshlar orasida shundaylar borki, ular birovlarga yordam berish o'rniga jabr yetkazib qo'yadi. Masalan, namanganlik yigit. Uning sudi kuni kecha Namanganda o'tkazildi. Yoshlar ittifoqi yana faollik ko'rsatib, uni sud zalidan ozod etdi. Bundan keyin u yana o'z ishini qilmasmikin? Jinoyat ishlari bo'yicha Uchqo'rg'on tuman sudida jamoat joyida bezorilik qilgan Shuhrat Abdurashidovni ishi ko'rib chiqildi. Ayblanuvchining onasi o'g'lini kafillikka olinishini so'rab, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Namangan viloyat kengashiga murojaat qildi. Ayblanuvchi haqida atroflicha ma'lumotlar to'plandi. Ma'lum bo'lishicha 28 yoshli Shuhrat shu paytgacha hali bunday noma'qul ishga qo'l urmagan. Shularni inobatga olib, unga yoshlar ittifoqi tomonidan kafillik berildi. Jinoyat ishi bo'yicha jabrlanuvchining davosi yo'ligini hamda yoshlar ittifoqi kafillik berganligini inobatga olib, Abdurashidovga nisbatan ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlab, sud o'z yakuniy xulosasini topdi. Jinoyat ishi bo'yicha Uchqo'rg'on tuman sudi tomonidan 2018-yil davomida 11 ta jinoyat ishi bo'yicha 15 nafar shaxsga nisbatan yoshlar ittifoqi tomonidan bergan kafillik asosida ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlandi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Shunchalik prezidentimiz tomonidan berilgan yordamni qo'llab qadrlashga va'da beraman. Xudo xohlasa bundan keyingi ishlarda uyda bola-chaqam ota-onamni oldida davlatga foyda keltiradigan ishlarga qilishga va'da beraman. Boshqa qaytarmaslikka qilgan ishimdan pushaymonman. Mana bugun bizni yoshlar ittifoqi kafillikka olib mana shunchalik yordam beryapti. Albatta ularni ishonchini oqlashga va'da beraman.
Umid qilamizki, yana bir imkoniyat berilgan qahramonimiz qayta bunday ishlarga qo'l urmaydi.